Bolam, xatimni o'qib, o'zing bir xulosaga kelarsan. Keksayib qoldim. Harakatlarim chaqqonmas. Biroz sabrli bo'l. Ovqatimni to'kma yeyishga harakat qilaman. Lekin qoshiqni ushlab endi og'zimga olib boraman deganimda qo'llarim titrab ovqat to'kilib ketadi. Agar qariganimda orasida bo'lolmasam ranjimi o'g'lim? Sabrli bo'l. Bilasanmi, sen kichkinaligingda juda injiq bola eding. Bir qoshiq ovqat yedirish uchun men xil so'zlarni o'ylab topardim. Ana poyiz kelyapti. Voy, ana samolyot uchayapti. Voy, ana qara. Qara, ana bu bobo yeb qo'yaman deyapti. Qani ozinoch, ozinoch. Bola. Mana shunday so'zlarni aytib, zo'rqa ovqat yedirib qo'yardim. Tishlaring yo'q edi. Och qolmagin deb ovqatni chaynab berardim. Hozir esa meni tishlarim. Bir kuni ayvonimizga qaldog'och kelib qo'ndi. Uni "Bu nima? Bu nima?" deb ko'p savol berdim. Men esa erinmay, "Bu qaldirg'och. Qaldirg'och har bahorda keladi" deb qayta tushuntirganman. Bo'lib, menga quvonchingni baxshida et. Bugun menga qovoqlaringni uymagin. Aksincha, tabassumingni ayama. To'g'ri, ba'zan bir narsani tushunmaganligim sababli qayta so'rayman. Yuragingga og'irma. Bola. Ko'zlarim xiralashib bir narsani darrov anglolmayman. Qayta ezmalasam og'ir olma. Agar farzandlaring qilayotgan ishlarga aqlim yetmasa, meni qo'ymagin. Tushuntirishga harakat qilgin bo'lib, xo'pmi? Agar oyoqlarimdan mador ketib yura olmasam, mendan shafqatingni ayama. Mana bu keksaygan qo'llarimdan tutishga uyalma, bola. Agar xatolarimni aytmoqchi bo'lsang, ke, yaxshisi aytmay qo'ya qol. To'g'ri, seni yaxshi inson bo'lsin, oyoqqa turib olsin deya xatolaringni tuzatganman. Men endi oyoqqa turishim duman. Bola, sen dunyoga kelganingda dunyoda mendan baxtli inson yo'q edi. Men bu quvonchimni, mo'jizani aytishga tilim lol. Qayerda bo'lmagin, men seni doim yoningda bo'lganman. Bog'chada, maktabda, o'rtoqlaring bilan birga bo'lganingda ham, ishdami, o'qishdami, yo ko'chadami, yoki uzoq safarda bo'lasanmi, yuragim doim sen bilan birga yurgan. Meni jonim sen bilan birga bo'lgan. Jonim bolam, sendan bir o'tinchim. Sen dunyoga kelgan chog'ing yoningda bo'lgan ekanman, men dunyodan ketar chog'im sen ham yonimda bo'lgin. Bu mening oxirgi o'tinchim.